Streamimiz boshlanibdi, ozroq kechga qolyapti. Nastroykalar bo'lsa kerak, keyin sekin-sekin o'rganib olamiz. Hop, demak, bugungi dasturimiz darsimizda o'tgan dars update'ni qisman ko'rgandik, ya'ni statusini update qilishdi. Keyin bugun endi to'liq o'zini boshqa fieldlari bilan task update qilishni ko'ramiz. Title ni o'zgartirib ko'ramiz, date ni o'zgartirib ko'ramiz. Va delete funksiyasini ko'ramiz. Ya'ni taskni delete qilib ko'ramiz. Xo'p. Dasturimizni ishga tushirib olamiz. Uncha ozroq qotish bo'lyapti. Yo, hammasi yaxshimi? Hemen dasturumuz işe düştü. O'tgan dars nima qilgandik? Mana buni bosganimizda status update bo'lishini ko'rayotgandik. Xo'p, endi o'ziga. Aha, bo'ldi. Rahmat Javohir. Yaxshi ko'rinayotgan bo'lsa. Xo'p, endi bugun nima qilamiz? Bugun qiladigan ishimiz mana shu task ustiga bosib bosganda update oynasi ochilishi kerak. Update qilib va save qilganimiz bu yerda update bo'lib ko'rinishi kerak. O'sha ishni qilamiz. Xo'p, buni bosganda bizda mana bu oynamiz bor-ku o'zimizda. Mana bu task yozadigan o'sha oynani o'zini ochib beramiz. Faqat demak, title'larni o'zgartirib tepada hozir title yozamiz. Oynani nomini yozib qo'yamiz. Xo'p, u uchun Add task title, add task screen o'tamiz. Ya'ni mana bu screen tepasiga qanaqa screenligini yozib qo'yishimiz kerak. Xo'p, bizda mana bu yerda forma boshlangandi, to'g'rimi? Formadan tepada yozamizda. Text. Xo'p. Masalan, uchun create task. Mana create task screen bo'lsin. Buni style bilamiz, text style. Text style dan nimasi bor? Font weight. Ha, font size beramiz. Font size 20. Font weight ga font weight bold beramiz. Xo'p, mana. Ishlatib ko'radigan bo'lsa, mana create task bo'ldi. Yana sal kattaroq qo'yaylik. Demak, bu screen nomi create task screen. Rahmat, Abbos aka. Xo'p. Men tushunarlimi, bu create task yozib qo'ydim. Endi misol uchun biz mana bunaqa kirganimizda create task deb chiqadi. Yangi task qo'shamiz. Misol uchun yangi task 13. Hop. Hay bo'lsin, save qilamiz. Mana yangi task bo'lib qo'shildi. Endi misol uchun shu yangi task bosganimizda mana bu ochilish kerak edi, lekin create task emas, update task deb ko'rsatishimiz kerak biz. Uchun nima qilamiz? Mana buni bosganimizda biz bu page'ga, ya'ni mana bu page'ga taskni berib yuborishimiz kerak edi, taskni berib yuborishimiz kerak. O'sha taskni danelarni o'zgartirib, o'zgaradigan bo'lsa update qilib, keyin database'ga saqlab qo'yamiz. U uchun, demak, mana bu ikkinchi screenimizda yana bitta mana bu yerda bitta o'zgaruvchi olamiz. Final task degan o'sha taskni berib yuboramiz. Bu yoqqa task keladi bizga.
va konstruktorga ham berishimiz kerak uni. This task. Demak task, task keladi bu yerda. Endi tekshiramiz mana bu yerda agar widget nokta task if deymiz ya if shart masada task null bo'ladigan bo'lsa null bo'ladigan bo'lsa create task ya'ni agar task berilmasa demek mana bu yerdan bosilyapti da bu screen mana shu yerdan create task deb chiqarishimiz kerak. Agar bu yerdan bosadigan bo'lsa biz task deb beramiz. Agar bu null bo'lmaydi shunda task mana bu yerdagi task mana bu task null bo'lmaydi mana bunisi. Demak agar null bo'lmaydigan bo'lsa agar null bo'lmaydigan bo'lsa biz buni update demek update uchun kirilyapti bu yoqqa. Update task tushunarli. Endi bu yerga bosganimizda task berib olishimiz kerak. Hop, demak bu yerda list tile o'zi bosilyapti, mana list tile'ga biz bosilish funksiyasini berishimiz kerak. Nodir Sadikov, assalomu alaykum. Flutter bo'yicha to'liq darslik videolaringiz bor. Yo'q, hali to'liq bo'lmadi, endi sekin-sekin chiqaryapmiz. Nasib qilsa to'liq video chiqaramiz. Hop, demek mana bu narsa bizda list tile'da har bir o'sha list tile'da demek bosilgandagi funksiyasini yozishimiz kerak. Bosilganda keyingi taskga o'tadigan bo'lish kerak. Keyingi page'ga o'tadigan bo'lish kerak. Hop, u uchun biz hop. List tile'da on tap degan funksiya yozamiz. On tap on tapda nima bo'lishi kerak? Keyingi pejga navigator bilan o'tkazishimiz kerak, to'g'rimi? Push context route material. Ha, material page route. Material page route builderga. Hop, add task. Screen. Doğrum. Bak, buna update task listi var. O'tgan ders berdik. List beram, o'sha funksiyani beramiz. Bundan tashqari biz nima beramiz? Task berishimiz kerak bunga. Hop. Bundan tashqari taskiga task berib yuboramiz. Mana. Tushunarli. Mana bu bosilganda update function beryapmiz. But hozirgi bizdagi taskni beryapmiz. Mana bu yerga keladi, mana shu taskni o'zini beraman. Hop, o'zgarishlarni saqladik. Endi masalan bosadigan bo'lsak, ups, xatolik berdi. Nima deyapti? Task list. So needing to be because set state bilan muammo bo'lyapti-da. Mana bu yerda, mana shu narsa mana. Mana bu yerda mana bu qavsni berish kerak emas-da. Mana shu uchun xatolik berdi bizda. Hop, ishlatib ko'ramiz endi. Mana ishladi, bosamiz. Mana bu mana ko'rdigan bosdik mana уже update task deb chiqdi. Chunki biz taskni jo'natyapmiz-da bu yerda. Mana bu yer tekshiradi, demak widget task null emas, shunda update task deb chiqyapti. Endi qiladigan ishimiz o'sha taskni title'iga mana date'ini, priority'larni set qilib qo'yishimiz kerak agar mana bu pustoy bo'lmaydigan bo'lsa. Pustoy bo'lmaydigan bo'lsa set qilib qo'yishimiz kerak o'shalarni o'zgartirish uchun. Zufarbek, assalomu alaykum. Hop, chalg'imaymiz. Demak, hop, title topamiz. Biz bu yerda title.
Hop. Value'si bor tormi? Value bormidi bizda? Value emas. Mana bu yerga nimadir yozib qo'yishimiz kerak-da, to'g'rimi? Mana bu yerda label tekstiga yozganmiz, title bu label emas, lekin to'g'rimi? Label emas. O'ziga yozishimiz kerak. Hop, o'ziga yozadigan bo'lsak, qanaqa bo'ladi? Hozir. Hozir kimdir tushunyaptimi, nimadir bo'layotganini? Agar tushunarsiz bo'lsa, chatda yoki mana Discordda birdan ovozli savol bersalaringiz bo'ladi, joyida o'rgatib ketaman. Xo'p, bizda initial value bor. Initial value berarkanmiz. Bu yerda initial value'miz bizda title'da, title degan bizda local o'zgartirishimiz bor, to'g'rimi? Title'ga title berdik. Bunda date'da bizda date, to'g'rimi? Initial value date. Xo'p. Bu yerda xato beryapti. Demak, nima xatolik bo'ldi? Men kontrollerda o'zi bor, mana bu yerda shu set qilish kerak. Shuning uchun qo'ymay turamiz. Drop downni o'zidachi, drop downda ham initial value'si bor, value property berganmiz o'sha bu yerda. Adashmasam mana value'si property berilgan. Priority to'g'ri. Priority berilgan. Xo'p, demak bunga kirganda, bu mana bu update task kirganda bizda init state degan metodimiz bor. Init state degan metod bor. Har doim mana shu init state ishlaydi. Birinchi bu init state bo'ladi. Ya'ni initialize chiqadi. Hop, init state da biz yozamiz if agar widgetimizdagi agar widgetimizdagi task null bo'lmasa, widgetdagi task null bo'lmaydigan bo'lsa, title'ımızda widgetni task.title ga tenglaymiz va date'imizni widget task date ga tenglaymiz. Hop va priority'imizni widget task priority'ga tenglaymiz. Va mana bu null bo'lib qolishi mumkin deyapti. Null emas deb majburlaymiz biz. Chunki mana bu yerda nullikka tekshiryapmiz o'sha. Lekin nimaga yana so'rayotganini bilmam. Agar o'sha null bo'yicha kimdir to'liqroq ma'lumotga ega bo'lsa yozib yuboringizlar. Mana bu yerda tekshiryapman, null bo'lmasa, lekin nima uchun pastda ham bu yerda bizga so'rayapti mana shu null. Xo'p. Endi ishlatib ko'ramiz. Yangi taskga kirdik. Mana. Yangi task priority'sini yozdi, date'ga set qilmabdi lekin. Yangi task deb yozib qo'yibdi. Lekin date'ini set qilmagan ekan. Masalan yangi. Xo'p. Endi date'ni ko'ramiz nima uchun set qilmayapti. Ha, bu bu joyda narsasi bor. O'sha kontrollerga set qilib ketishimiz kerak edi biz.
kontrollerda tekstiga date format date formatdir. Format date deb beramiz. Tushunarli. Xo'p, nima uchun date format deb olgan ekanmiz? Formatdirmiz. Mana. Endi ishlatib ko'radigan bo'lsak, mana 3-chi taskni bosaman, mana 3-chi task date ni ham set qildi, priority sini ham set qildi. Endi o'zgartirib save qiladigan bo'lsam, mana shu 3-chi task yangi bo'lib qo'shilib qoldi, hozir yangi qo'shilishi kerakmiz. Mana shuni o'zi update bo'lish kerak bizda. Men o'sha funksiyasini yozishimiz kerak hozir. Uchun mana bunda bosayapmizki save'di. Agar bizda widget mana bu screenga agar task berib olgan bo'lsak, bu save button update qilib ishlashi kerak. Insert qilish kerak emas, update qilish kerak. Uchun save button bosganda bizda nima bo'lardi? Bizda submitga ketardi, to'g'rimi? Mana bu yerda tekshirishimiz kerak-da endi. Agar widgetimizda mana bu widget task null bo'lmasa, demak, bizga update uchun berilyapti. O'shanda update qilish kerak. Agar null bo'ladigan bo'lsa, demak, unga insert qilib qo'yishimiz kerak database-ga. Xo'p. Task yaratdik va tekshiramiz. If widget widget task null bo'lsa, demak, bunga insert qilish uchun kirilyapti, to'g'rimi? Task statusi 0 bo'ladi. 0 qilamiz. Boshida bajarilmaganda u task. Status bizda bajarilgan, bajarilmaganligi edi-da. To'g'rimi? Statusini 0 qilib database'ga qo'shib qo'ydik. Else, agar else degani, demak bizda task bor, u update uchun berilgan bu yerda. To'g'rimi? Mana bu yerda insert logikasi, bu yerda endi shunchaki kommentar yozib ketamiz. Update logikasi, update. Xo'p, update nima bo'ladi bizda? Task ID. Task ID'mizni widgetdan kelgan task ID'siga tenglaymiz. Xo'p. Bu nima degan? Mana bu task, mana bu task. Bizdagi mana shu oynadagi taskimiz. Tushunarli? Mana bu yerda tengladik-ku biz boya. Mana bu yerda. Xo'p, mana bu task, mana. Hozir mana shu yerda yaratayotgan taskimiz mana shu. Shuni ID'si bizda mana bu bizga berilgan task ID'siga teng bo'ladi. Chunki aynan o'sha ID'ni o'sha ID'lik taskni biz update qilishimiz kerak-da. O'sha uchun o'sha ID'sini olamiz. Ya'ni aynan o'sha taskda task.status status ham widgetdan kelgan statusniki bo'ladi. To'g'rimi? Shuni o'zini beramizda. A qolganlari esa uji bizda task title uji bizda mana bu yerda localda o'zgargan title'imiz. Chunki mana bu ikkitasini biz bu yoqda o'zgartira olmaymiz-da. Mana bu yerda yo'q, status bilan ID'ni bu yoqda biz o'zgartira olmaymiz. O'zi umuman olganda ID o'zgarmaydi. Agar o'zgaradigan bo'lib qolsa, u boshqa task bilan aynan shu taskni update qilayotgan bo'lmaymiz-da biz. Xo'p, task yana nimasi bor? Date bor. Date ham demak bizda mana bu yerda local date'imiz va task nuqta buni ham o'zimizda borini o'zlashtirib qo'yamiz. Endi nima qilamiz? Database instance update qilamiz, to'g'rimi? Update task bo'ldi mana. Logika yozildi. Save qilamiz va ishlatib ko'ramiz. Xo'p, bizda qaysi database bor? Task bor. Masalan, mana yangi task deganiga kiraman men. Chiqdi yangi task. O'zgartirildi.
o'zgartiraman. Log qo'yaman va save qilaman. Mana. Uju o'zgardi bizda. Yangi task o'zgartirildi. Demak, update funksiyamiz ishladi bizda, to'g'rimi? Update funksiyamiz ishladi. Endi nima qilamiz? Endi delete funksiya yozamiz. Hop, delete yozishimiz uchun database helperimizga delete degan funksiya yozishimiz kerak bo'ladi birinchi navbatda. Database helperga of future bo'ladi bu ham int delete task delete task bo'ladi id si orqali biz delete qilamizda bizga ID keladi, o'sha IDli taskni delete qo'yamiz, bo'ldi. Database, database db await this db hop keyin final int result delete degan funksiya. Delete'ga biz task table, ya'ni task table the name'ini beramiz va where qaysiki column id'si teng bo'lsin deb argument beramiz endi. Column id'si mana shu bizga kelgan ID'ga teng bo'lgan taskni delete qilib olgan deb qo'yamiz bo'ldi. Va result return qaytaramiz. Men delete task yozdik. Endi mana bu yerda bitta save buttonimiz, pastda delete button yozamiz. Xo'p, men shuni kopya qildimda delete deymiz. Va submit funksiyamiz delete ga boradi. Xo'p, delete yozib olaylik. Submit pastdan delete yozamiz. Delete Hop, delete nima ish qilamiz biz? Delete osongina. Database instance deymizda delete task. Widgetda bizda taskimiz kelyapti, to'g'rimi? Shuni ID'sini berib olamiz, bo'ldi. Va update qo'yamiz. Keyin navigator pop qilib orqaga qaytib chiqib ketamiz. Pop context. Tushunarli. Hop, ishlatib ko'ramiz. Qaysini o'chirgan? 3-chi taskda o'chiraylik. 3-chi task kirdik, delete bosdik, mana 3-chi task o'chib ketdi. Tushunarli. Birinchi task o'chiramiz. Kirdik, delete bosdik, birinchi task o'chib bo'ldi. Demak, delete ham ishladi. Xo'p, endi nima ish qilamiz bu yerda?
Ama basganda çizili yaptı. Hop. Kaç tasklar neştası bacaldı, neştası kaldı ligin. Ama bir de biz counter çıkart buradan kıpaylık. Counter çıkarımız. Counter çıkarımız. Ama bu sarıkta, orkadaki sarıkta optaşaylık. Çünkü olmaz. Şimdi hayır dedi. Task list gördüğümüz. Color da optaşaymış. Ana. Ve my task torsa yazıp koyalımız. My task hayır de yazgandık. Ama bir de yazgandık yalnız. Şunu torsa gel. Şunu pastadan yazsayım buna. Doğrusu yazıp koyalımız uçun row gereğimiz gibi doğru hop. Ben şunu uzana, tekst uzana rogu yapmalık. Rough is row. Yani tekst yazalımız oldudan. Bu bizge babına konuştu çıkaradı. Mesela 10 ta taskımız var, 2 tası bacarıldı. Bu görünüşte çıkaradı. Yani salkat tarafı kullanırken style'da. Şu ne var bundan kopya, kopya taşı oramız. Ana bu 40 mas küçük olarak koyalık. 28 mi? Ve ortada sal size box taşı koyamız. Vidiz bulan. Onun için 10 olsun. Ben. Şu görünüşte durdu. Şimdi şunda bu belirlegenimizde bu özgürlük gerek. Bizde 3'te task var. Bittasını belgelesek 3'teden bittası bacarıldı. Xo, bu bir kursat duruş gerek. Şuna kadar saklamız. Az bir minut. Hop. Ma bir de final. Bitta o'zgarchi olamiz ekan. Int completed task count. Ya'ni bajarilgan tasklar soni. Bizda snapshot bor, to'g'rimi? Snapshot datasi bizda o'sha taskimizda listi hisoblanadi. Mana shuni filtr qo'yamiz V ya.
Demek bunda task keladi. Task da statüsü bir bo'lgan bo'lsa bizga bergan listimizga. Tushunarli? Shuni shu listda lengzini ber. Tushunarli? Mana bu yerda bizda snapshotda listimiz keladi, task list. O'shani filtr qilib, statusi 1 ga tenglanda list qilib olyapmizda, shuni lengzini olyapmiz. Va completed task degan bitta demek objektga saqlab olyapmiz biz. Va mana bu yerda shuni chiqarib qo'yamiz. Completed task count. Mana 10 tadan emas, o'zi mana bu options snapshot dollar belgisi bilan o'zgaruvchini stringning ichida yozishimiz mumkin bo'ladi. Dollar belgisi o'sha uchun kerak. Nuqta qilib yozishimiz uchun mana bu yerda figurali qavs qo'yib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Data nuqta length. Mana datamiz 3ta bizda. Datani uzunligi va demak statusi 1 ga teng bo'lganlar hozir yo'q. Bittasini belgilaymiz. Mana bittasini belgilaylik, bitta bo'ldi. Demak 3ta taskdan bittasi bajarilgan. Shuningdek 2ta bo'lsa 2tasi bajarilgan, 3ta va 3tadan 3tasi hammasi bajarilgan taskimiz. Xo'p, demak tushunarli. Endi yana nima qilishimiz mumkin? Biz asosan shu hozir ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam. Endi yana qiladigan narsamiz, mana bu UI da sal dizayn chiroyliroq qilib qo'ysa bo'ladi. Yoki chiroyli qilib qo'yamiz. Undan keyin men qilmoqchi bo'lgan narsam, mana shu task yaratib, date beryapmiz-ku, to'g'rimi? Ya'ni sana beryapmiz. Sanani soatigacha, minutigacha beradigan qilamiz va o'sha vaqt kelganda bizga notification chiqarsin. Shu narsani qilib ko'ramiz. Keyingi darslarimizda nasib qilsa. Bugungi darslarimiz shulardan iborat. Oxirigacha ko'rib o'tirganlarga rahmat. Yana qo'llab-quvvatlanganlarga ham rahmat katta. Kimda qanday savollar bo'lsa, kommentariyada qoldirishlaringiz mumkin, albatta javob beraman. Men bizda Telegramda guruhimiz bor. Demak, Flutter Community eng katta guruhi. Menimcha ko'pchilik o'sha gruppadan kiryapti. YouTube'dan kirganlar uchun ko'rsatib qo'yaman. Hozir internet yaxshi ishlamayapti. Undan Dart OZB deb yozsangiz, o'sha gruppa chiqadi. Undan tashqari YouTube kanalimiz gruppasi ham bor, Flutter Uzbek chat. Shu ikkalasidan bittasiga yozsangiz, kim bo'lsa, albatta u yerda ko'p katta dasturchilar bor, katta tajribaga ega bo'lgan, albatta hammaga yordam berishadi. E'tibor uchun rahmat. Elyor, sizga ham rahmat. Shavkat To'rakulov. Rahmat sizlarga. Xayr.